nihoyat <muchayet>, boshini devorlarga ura ura o'lim topdi ana shunday olloh menman degan zolimlarning jazosini bir chivin bilan berishga qodir bo'lgan zotdir ibrohim alayhissalom uzoq yo'l yurib misrga yetib bordi ayoli sora va jiyani lut bilan bir joyga qo'nishdi keyinroq lut boshqa bir hududga payg'ambar qilib yuborildi va misrdan chiqib ketdi u paytlari misrni firavnlar boshqarishardi ibrohim alayhissalom fir'avn bilan tanishgandi podshoh undagi xususiyatni ko'ra bilgan hojar ismli joriya xizmatchisini hadya qilgandi ibrohim alayhissalom va sora inoq edilar biroq farzandlari yo'q edi ikkisining yoshlari ham o'tib borardi sora farzand ko'rolmaganidan o'zini aybdor hisoblardi shuning uchun ham fir'avin hadya qilgan hojar ismli xizmatchi bilan ibrohim alayhissalomin turmush qurishlarini iltimos qildi ibrohim alayhissalom ollohning izni bilan hojirga uylandi qisqa fursatda ismoil ismli o'g'illari dunyoga keldi ibrohim alayhissalom farzandli bo'lganidan juda shod edi ammo endi bir muammo yuzaga kelgandi avval boshda o'zi tashabbus ko'rsatib uylangan xotini sora bola tug'ilgach ibrohim alayhissalomni hojar va farzandidan qizg'ona boshlagandi chunki u ham bir ojiz banda edi aqli doim ham his tuyg'ularidan ustun kelolmasdi alloh taolo ibrohim alayhissalomga hojar va ismoilni olib uzoq joylarga ketishni bildirdi hozirlik ko'rilib yo'lga chiqildi hojar ollohdan kelgan amirga so'zsiz itoat etgandi ularning qayerga ketishini olloh bilardi uzoq yo'l yurib oyoqlar majolsiz holga kelganda qush uchmas karvon o'tmas bir vodiyga kelib to'xtadilar shu yerda qo'nim topishlari kerak edi hojar onamiz va ismoil uchun bir necha kunlik yegulik bor edi xolos Allohning amri bilan ibrohim alayhissalom ularni shu yerda qoldirib ortga qaytdi shunda hojar ona shunday dedi ey hazratim ibrohim bizni shu holda tashlab qayerga ketyapsiz ibrohim alayhissalom jim bo'lib qolgandi hojar ona savolni takrorladi ey hazratim ibrohim bizni shu holda tashlab qayerga ketyapsiz so'ng qo'shib qo'ydi buni sizga olloh amr qildimi ibrohim alayhissalom ha ishorasini bergach hojar onamiz iymoni mustahkam odam aytadigan bir gap aytdi unday bo'lsa olloh bizni o'z holimizga tashlab qo'ymaydi ibrohim alayhissalom uzoqlashib ortiga qarab qarab ketarkan qo'llarini duoga ochdi robbimiz haqiqatda men o'z zurriyotimni baytul haromning yoniga giyohsiz vodiyga joylashtirdim robbimiz namozni to'kis ado etishlari uchun shunday qildim bas o'zing odamlardan ba'zilarining qalblarini ularga talpinadigan qilgin va ularni mevalardan rizqlantirgin shoyat shukur qilsalar butun boshli sahroda yolg'iz qoldirilgan ona bolaning yegulik va suvi tez fursatda tugadi ismoil yig'lay boshladi hojar onamiz tashvishlanib u yoqdan bu yoqqa chopib suv qidira boshladi bir safo tepaligi bir marvo tepaligiga chopar biron yo'lovchi ko'rinarmikan deb termulardi sabrlari tugay deganda yig'layotgan ismoilning yer tepingan tovonchalari orasidan totli va zilol suv otilib chiqa boshladi hojar onamiz suvni ko'rib u yerga yugurdi suv esa shiddat bilan otilib chiqishda davom etardi hojar onamiz o'z tilida suvga qarab zamzam ya'ni to'xta sokinlash dedi suvning shiddati susaydi hojar ona suvning atrofini o'radi qonib qonib suv ichishdi shu suv barakasidan atrof sekin asta jonlanib bordi uzoq yaqindan o'tganlar bu yerga ko'chib kelib yashay boshladi ona va o'g'ilning har kuni yangi qo'shnilari paydo bo'lardi bu yerga kelganlar ularga hurmat ko'rsatishardi darhaqiqat olloh o'ziga tavakkul qilgan bandalarini yolg'iz qoldirmagan edi ibrohim alayhissalom makka vodiysiga joylashtirib ketgan ayoli va o'g'lidan tez tez xabar olib kelib turar ismoil ulg'ayib otasi bilan suhbatlashadigan o'yinlar o'ynaydigan bo'lgandi ota va bola birgalikda vaqtini mazmunli o'tkazar qirlar tog'lar adirlarni birga kezib suhbatlashardi ibrohim alayhissalom payg'ambar edi va shunga monand ishorali tushlar ko'rardi bir kuni tush tüş ko'rdi tushida o'g'li ismoilni qurbonlik qilardi tongda uyg'onib taraddudlanib qoldi bu ham ollohning ishorasimikan uch kun ketma ket shu ro'yoni ko'rgach bu ollohning amri ekaniga amin bo'ldi ismoil ibrohim alayhissalomning eng qadrli suyukli necha vaqtlar kutib topgan dilbandi edi ibrohim alayhissalom ana shu farzandi bilan sinalayotgandi biroq ollohning amri qiyomatdagi vasli nafaqat mol mulk balki farzanddan ham afzal va ustun edi shuning uchun ibrohim alayhissalom bu amrni bajarishga qaror qildi o'g'li ismoilga tayyorlanishini yoniga arqon va o'tkir tig'li pichoq olib yurishini aytdi ota va o'g'il yo'lga chiqishdi makka yaqinidagi mino degan joyga kelishdi ibrohim alayhissalom o'g'li ismoilga ey o'g'ilcham men tushimda seni qurbonlikka so'yayotganimni ko'rmoqdaman bir o'ylab ko'r nima deysan dedi u ey otajon sizga amr etilgan ishni bajaring inshoalloh sabr qiluvchilardan ekanimni ko'rursiz dedi ibrohim alayhissalom o'g'lining bu kabidan juda ta'sirlandi ikkisi birgalikda ollohga duo qildilar so'ngra ibrohim alayhissalom o'g'lini qurbonlik qilishga tutibdi ammo pichoq kesmayotgan edi ibrohim alayhissalom bir necha yillar avval namrudning olovida o'zining yonmaganini eslab ollohga shukronalar ayta boshladi ota va o'g'il olloh uchun o'zlaridagi eng bebaho ne'matlardan voz kecha olishni isbotlagan sinovdan o'tgan edi shu damda alloh taolo jabroil ismli farishta orqali ularga bir qo'chqor yubordi va shuni qurbonlik qilishni buyurdi ular olloh nomi bilan qurbonlik qilishdi o'shandan beri musulmonlar chorva mollaridan ollohning roziligi uchun qurbonlik qilib keladilar zero musulmon kishi olloh uchun kerak bo'lsa joni va bebaho narsalarni ham fido qila olishga hozir bo'lishi lozim bunda ibrohim va ismoil alayhissalomlar bizga o'rnakdir ikkovi amrga bo'ysunib uni yustuban yotqizganida unga nido qildik ey ibrohim sen tushni ro'yobga chiqarding biz yaxshilik qiluvchilarni ana shunday mukofotlarmiz albatta bu ochiq oydin sinovning ayni o'zidir uning o'rniga buyuk qurbonlik fido qildik va keyingilar ichida uning uchun olqishlar qoldirdik ibrohimga e salom bo'lsin yaxshilik qiluvchilarni ana shunday mukofotlarimiz. chunki u mo'min bandalarimizdandir bu hodisadan keyin ibrohim alayhissalom sora onaning yoniga qaytdi uzoq muddatdan keyin jabroil farishta ibrohim alayhissalomga ollohning amri bilan makkada kabani qurishi lozimligini bildirdi ibrohim alayhissalom yana makkaga yo'l oldi kelganida azamat yigit bo'lib qolgan o'g'li ismoilni ko'rdi o'g'liga ollohning amrini bildirib undan yordamchi bo'lishini so'radi kabaning qayerga va qanday shaklda qurilishini ta'riflar ota va o'g'il kechayu kunduz ishlab toshlarni yo'nib shakl berib olloh buyurgan shakldagi binoni qurishardi bino ko'tarilib borarkan ollohdan xatolarni kechirishini o'zlari va keyin keladigan avlodlari ham olloh yo'lida bo'lishini so'rab duo qilishardi devorlar ko'tarilgani sari ustiga yana toshlarni qo'yish uchun oyoqlarining tagiga qo'yib ishlatilgan bir tosh bo'lib ushbu tosh hanuzgacha kaba yaqinida maqomi ibrohim nomi bilan saqlanadi shuni yaxshi bilishimiz kerakki olloh uchun qiladigan har bir ishimizda ta alloh taolo bizlarga ham ibrohim va ismoil alayhissalomga yordam berganidek yordam beradi faqat riyodan xoli bo'lib xolis xizmat qilib bu yordamni ko'ra bilsak bas esla ibrohim bilan ismoil baytning kavbaning poydevorlarini ko'tarayotib dedilar robbimiz bizdan qabul et albatta sen eshituvchisan biluvchisan robbimiz ikkovimizni o'zingga musulmon bo'lganlardan qil va zurriyotimizdan ham o'zingga musulmon ummat qil bizga ibodatlarimizni ko'rsat tavbamizni qabul et albatta sen tavbalarni qabul etuvchisan rahmlisan robbimiz ularning ichiga o'zlaridan ularga oyatlaringni tilovat qilib beradigan ularga kitobni va hikmatni o'rgatadigan ularni poklaydigan rasul yubor albatta sen azizsan hakimsan olloh bu ikki go'zal bandasining duolarini qabul qilib ularning naslidan ko'p payg'ambarlar chiqardi kaba qurilishi bitgach olloh taolo Allah, ibrohim alayhissalomga odamlarni to'plashni buyurdi u yerda insonlar ma'lum shakllarda ibodat qilishini buyurdi odamlarni hajga chaqir ular sen tomon piyoda va ozib ketgan ulovlar ustida uzoq uzoq yo'llardan kelsinlar alloh taolo bizga ham umrimiz mobaynida imkonimiz bo'lganda bir marta haj qilishni ya'ni kavbani ziyorat qilishni farz qilgan haj ibodati islomning besh asosidan biridir kavbaga bu amalni bajarish uchun borgan musulmonlar allohning yo'lida sobit ekanlarini uning buyruqlariga labbay deb turishlarini yana bir bor isbotlashadi xuddiki ibrohim va ismoil alayhissalomlar kabi allohning roziligi uchun har bir ishga hozir ekanligini bildirishadi ibrohim alayhissalomning da'vati bu foniy olam tugaguncha davom etadi musulmonlar bu da'vatga ergashib haj ibodatini qilish uchun olamning har nuqtasidan kaba sari kelaveradilar ibrohim alayhissalom kabani bitkazib yana sora onaning yoniga qaytdi ikkisi ham qarib qolishgandi bir kuni ibrohim alayhissalom eshigini uchta navqiron yigit qoqdi va mehmon olasizmi deyishdi ibrohim alayhissalom mehmonni juda yaxshi ko'rgani uchun sevinib ketib ularning oldiga turli taomlar keltirdi faqat mehmonlar u taomlarga qo'l cho'zishmadi ibrohim alayhissalom ularning bu harakatlariga tushunolmay turganida ular o'zlarining farishta ekanini xushxabar keltirganlarini aytishdi ibrohim alayhissalom ularga quloq tutdi ular ibrohim alayhissalom va sora onamizga olloh bir farzand berishi xushxabarini aytib unga ishoq deb ism qo'yishini tayinladilar buni eshitgan sora ona hayrat va quvonchdan nima qilishini bilmay qoldi bu qanday bo'larkin axir ibrohim alayhissalom ham o'zi ham qarib qolgan bo'lsa farishtalar esa bu ularga allohning armug'oni ekanini aytishdi ibrohim alayhissalom ular bilan gaplasharkan endi qaysi tomonga ketmoqchiliklarini so'radi ular ibrohim alayhissalomning ukasining o'g'li lut alayhissalom qavmini jazolash uchun ketayotganlarini aytishgach ibrohim alayhissalom mag'zum bo'lib lutning o'zichi deya oldi xolos farishtalar lut alayhissalom va unga ergashganlar omon qolishini bildirib u yerdan ketishdi shundan ko'p vaqt o'tmay sora ona homilador bo'ldi vaqti yetib hazrati ishoq dunyoga keldi keyinchalik uning nasabidan yaqub va yusuf alayhisolamlar dunyoga kelishdi ibrohim alayhisolam allohga yurakdan bog'langani saxiyligi sinovlarga sabrli ekani insoniy muhabbati bilan butun olamlarga namuna bo'la olgan payg'ambar edi Alloh hammamizni ibrohim alayhisolam va payg'ambarlarning yo'lida qilsin ibrohim alayhisolam vafotidan keyin kaba haj bilan bog'liq xizmatlarni ismoil alayhissalom zimmasiga oldi u zot ham makka va uning atrofidagi odamlarga payg'ambar qilib yuborilgan edi u ham xalqni haq sari yo'naltirishni davom ettirardi qur'oni karimda ismoil alayhissalom shunday ta'riflanadi va kitobda ismoilni esla albatta u va'dasiga sodiq hamda rasul va nabiy bo'lgan edi ahlini namozga va zakotga buyurar edi va robbi huzurida rozi bo'lingan edi va ismoil alyasa yunus va lutni barchalarini butun olamlardan afzal qildik ularning ota bobolaridan zurriyotlaridan va birodarlarini ham to'g'ri yo'lga hidoyat qildik ularni tanlab oldik va to'g'ri yo'lga hidoyat qildik ana o'sha ollohning hidoyati bo'lib o'z bandalaridan kimni xohlasa o'shani unga yo'llar agar ular shirk keltirsalar qilgan ishlari albatta behuda ketar edi ana o'shalar biz ularga kitobni hukmni va nubuvvatni bergan zotlardir agar anavilar bularga kufr keltirsalar batahqiq ularga kufr keltirmaydigan qavmni vakil qilib qo'yganmiz ismoil alayhissalom payg'ambarlik vazifasini ado etib bo'lgach makkada vafot etdi u kaba yaqinidagi hijr degan joyga dafn etildi lut alayhissalom va